haromdan keladigan pul ko'pincha oson va tez bo'ladi. Beliz og'rimaydi. Ko'pincha hammasi emas. Qaysi ma'noda? Ya'ni tijorat bilan halol yo'l bilan ham boyayotgan insonlar bor, baraka topsin, dunyolarga baraka bersin. Lekin biz aytayotganimiz harom birovni haqqini olish, pora evaziga boyish juda oson. Daqiqada boyib ketish mumkin inson. Millionlab so'mga, dollarga ega bo'lishi mumkin. Endi buning qarshisida o'sha yengil yo'l bilan topilingan dunyoni evaziga insonni havasi keladigan narsalarni ham olishi mumkin. Zo'r-zo'r dang'illama uy olishi mumkin. Zo'r-zo'r mashinalarga ega bo'lishi mumkin. Nimaga? Puli yengil kelyapti. Biz tashqaridan qarab havas qilamiz. Oh, mana uni uyi chiroyli deymiz. Minayotgan mashinasi zo'r deymiz. Lekin o'sha xonadonning muammosini eshitar ekansiz, kulbada yashagingiz keladi. Ijarada yashagingiz keladi. Nega? Uy qasr bo'lgan bilan o'sha qasrni uyidagi bolalar otani bir tinga olmaydi. Ko'chada kar-kar yurgan akamiz uyga shunday kirsa, ayoli bir tinga olmaydi. U bechora dardini ko'chaga ayta olmaydi, ayolim itoat qilmayapti deb. Yo farzandlarim ahvoli shu deb ayta olmaydi. Nimaga? Xijolat etsa. Nimani evaziga desa, Alloh taolo haromni halol qilib kasb qilgan insonni oilasiga bir musibat keltirib qo'yar ekan. Yo bolasidan, yo ayolidan, yo qizidan, yo boshqasidan o'zidan qilib Alloh taolo chiqarib qo'yar ekan. Shu uchun hech qachon harom yo'l bilan dunyo to'plab qasr qurishga, zo'r moshin minishga illoki billo unga hech ham havas qilmaydigan narsa emas. Ba'zi bir xonadonlarga borasiz, kichkina. Sotuhi ham kichkina, xonalari ham kichkina, lekin rohat bor. O'sha yerda yashayotgan insonlar mazza qilib bir-birida nonni yeyapti. Nimaga? Birovdan qarzi yo'q. Birovdan qo'rqmaydi. Birovni haqqini yemagan bir inson kelib, uyini taqillatib, qarzimi ber demaydi. Chunki u sokinlik bilan, oz bo'lsa ham halol baraka bilan hayot kechirayotibdi. Bu azizlar dunyodan o'tib ketamiz. Bu qani edi shu qurgan qasrlarimiz abad bo'lsa ekan yoki biz o'sha yerga ko'msa ekan, oborada u chekiga oborib 2 metr qorong'u o'rga tashlab keladi bolamiz. Ana shu ma'noda bu harom yo'l bilan dunyo to'plash mu'min musulmonni havas qiladigan ishlardan emas. O'sha uchun Alloh taolo oxirida oyatni oxirida "Vala tattabi'u xutuvatish shayton" dedi. Shaytonning xatlaridan, yo'llaridan yurmanglar dedi. Bu nima degani desa, mufassirlar aytadiki, Alloh taolo aytayaptiki, shayton insonga yaqinlashib vasvasa qiladi. Ey menga qaragin. Yetaveradi bular, yemagan, unaq qilmagan, buna qilmagan. Iloji yo'q hozir uni aldamaslikda. Porasiz ish bitmaydi. Yo bo'lmasa qo'yaver endi, bir narsa qilib bolangni o'qitishing kerak, kontrakti bor. Qizingni uzatishing kerak, mebeli bor. Yashaysan bir xonali uyda, uch xonali qilgin yoki bo'lmasa domda yashama, uchastka qilgin. Bu qatdan paydo bo'ladi. Mayli endi, Xudo kechirar deb shayton insonni vasvasa qiladi. Ana shu vasvasani evaziga odam dunyo to'playman, bola chaqa qilaman deb haromga yuradi. Alloh taolo oyatda ana shu shaytonning vasvasasiga uchrab, harom luqba bilan dunyoda ham, oxiratda ham xor bo'lmanglar deb oyatda Alloh eslatdi deydi.